İyi xamin kisam mısın? Eğer sizler eski videomu, unalın videomu kurgan mısın? Tabi ki ben bana ikinci ikili açamızı mali. Açamızı gene o senin kurşuyla mümkün. Sizler koruyla keldi 30 like yığdıyla. Mali deyiz ama çok ki nasıl işan geniydim. Real işan geniydim. Mene vallı sizler çok ki narsaydı ama mintaga chiqarvorish vaqtida mintaga azgincha qoldi juda ham kam barmoqingizlar bilan sanasangiz bo'ladi to'g'ri barmoqingizlar azgincha ko'proq kerak mayli o'shaning uchun mintaga chiqarib yuborsangiz bo'lmi bo'lardi agar sizlar ko'rayotgan bo'lsangiz bilib turman yangi odamni ko'ryapti sen bosmagansan bilib turman bosmagansan o'shaning uchun bos yubor agar pro bo'lsang pro emas mayli noob bo'lsang ham mayli noobmas endi boshlayotgan bo'lsang ham shundan turnirda qatnash game yut bo'ldi gemli turnir nechta gemligini aytolmayman keyin aytishim mumkin lekin oldidan aytib qo'yaman 200 mingli narsa 200 mingli narsa endi birinchi o'ringa emas endi hamma o'ringa 200 ming общий 200 ming ketyapti mana shu stringga hop nimadir tushish kerak endi insof sarda Brawl Star hop aytib qo'yaman agar eski videoyim ko'rmagan bo'lsangiz ko'rib qo'yinglar eski videoyim 60 ta yash qolish xuddi shunaqa 2 ta video adashmasam yo bitta yoki 2 ta video orqaga tushsanglar ko'rasizlar hop yo'da nima deydi nechta yashik borligini aytgan edim 60 ta balshoydan tashqari yana bor mega bor 4 ta mega yashik bor 4 ta mega yashik bundan keyin ochamiz lekin nimadir tushish kerak endi lekin hop mana eski videoyim ko'rgan bo'lsanglar mana shu videoyimga kommentiga yozib qo'yinglar nechta passivka nechta gadjet tushdi ou adashmasam dinamik kuch to'l bo'ldi hamma narsa tushib bo'ldi 45 yomadi lekin judayam ko'p passivka judayam ko'p gadjet tushirdik judayam ko'p 45 tashdan tushmayapti menga dur mayli hali oldinda 2 ta mega bor yana podarkaga 1 ta mega bor ikkinchi sotib olishga yana 1 ta mega bor hop tugadi mayli keyingisiga o'tamiz hammaga xayr bo'ldi boshqa uchinchisini ham ko'ramiz desam hazillashdim unaqa qilish вообще iloji yo'q chunki o'zi 4 ta mega qoldi hop sotib olamiz mana bu turgan buni ochganimizdan keyin uni ham ochiramiz ohoho qancha tushdi mayli 6 6 cho'tki cho'tki prям kim voy gadjetlar полный gadjet mayli obunachimizni xatosi bu rostdan ham shuncha gadjet hech qanaqa o'zingiz ochib tashlabsizlar mayli hammaga xayr like va podpiska kommentiyalar yozib qo'yinglar lekin cho'tki pro ekanlar 25 judayam ko'p ko'rasizlar qancha narsaga tushdi mana to'ldirib bo'ldik dashu bir xillarni mayli obunachimizga ham rahmat sizlarga ham rahmat mingtaga chiqaringlar ikki 30 like yig'adigan bo'lsanglar keyingi yashik ochishimizdan chiqaramiz hammaga xayr.